bo'lsang kim yig'laydi sakson yettinchi bob notiqlik to'garagiga qatnash yetakchilik shaxsiy natijadorlik va hayotni yaxshilash masalalariga ixtisoslashgan professional notiq sifatida men mazkur sohaning dunyoga taniqli ekspertlari misol uchun mashhur voys bryan treysi professor jon kotter taniqli aktyor kristofer riva va super yulduz qo'shiqchi juaylar ishtirok etadigan dasturlarda qatnashish imtiyoziga egaman men, men yiliga taxminan yetmish beshta yirik konferensiyalarda dasturiy nutqlarim bilan chiqish qilaman butun shimoliy amerikaning ulkan zallarida shuningdek osiyo va qariyb havzasi mamlakatlarida ma'ruza o'qiyman faqat juda kamchilikkina bir paytlar odamlar qarshisida so'zga chiqish mening asosiy fobiyam ya'ni qo'rquvim bo'lganligini biladi maktabda men bir amallab jamoat oldida chiqish qilishdan o'zimni olib qochardim eplay olmaslikdan qo'rqardim agar o'qituvchi mendan sinfdoshlarim qarshisida ma'ruza o'qishni yoki biron masala yuzasidan o'z fikrimni bayon qilib berishimni so'rasa men hamisha o'zimni olib qochish uchun sabab izlab topardim ko'pchilik oldida chiqish qilishdan vahimaga tushish o'zimga o'zimning ishonchimga putur yetkazardi o'zim eplashimga ishonchim komil bo'lmagan ish bilan shug'ullanishimga yo'l qo'ymasdi men faqat del karnegining tashkilotida notiqlik san'ati kursini tugatganimdan so'nggina o'zgara boshladim o'shandan keyingina men bunday qo'rquv faqat birgina meni taqib etmasligini anglab yetdim ayon bo'lishicha oramizdagi aksariyat uchun ko'pchilik qarshisida turib ma'ruza qilish o'limdan ham mushkulroq ish ekan odamlarning katta guruhi qarshisida gapirish va bizni o'zimiz yashab turgan qulaygina uychadan sug'urib olishdek tuyuladi endi biz o'zimizga mutlaqo notanish tuyg'ular bilan to'qnashamiz biroq omma oldida chiqish vahimasidan umuman olganda har qanday qo'rquvdan qutulishda bizga ikki omil yordam beradi tayyorgarlik va amaliyot agar siz notiqlik san'ati kursida o'qisangiz katta auditoriya qarshisida ma'ruza qilishga tayyor bo'lasiz va muntazam ravishda guruh oldida amaliyot o'taysiz qarabsizki tez orada avval o'z qo'rquvingizni jilovlaysiz keyin esa butunlay yengasiz